Barchaga assalomu alaykum aziz obunachilar, hurmatli kanalim kuzatuvchilari. Xudo xolisa bismillah deb videolar boshladik. Sergeli mashina bozoridan. Aziz obunachilar, hurmatli kanalim kuzatuvchilari, sizlar Ilhom Tog' kanalidasizlar. Sizlar bilan har doimgi kanal admin Ilhomman. Bugun mana Sergeliga ertalabdan sovuq, ozgina qor yoqqan. Sovuq bo'lishiga qaramasdan tashrif buyurganmiz. Albatta o'zimiz mehnatdamiz. Azizlar, kanalga like, kanalga obuna bo'lish isdan chiqmasin. Gentralar qatoriga yetib, Xudo xolisa gentralar bilan videoni boshlaymiz. Rustam aka bilan birgalikda. Qani bo'lmasa, Xudo xolisa bismillah deb videolarni boshlaymiz. Hafta kuniga yakshanba 18-yanvar Sergeli mashina bozori. Islom aytmabmiz deb. Azizlar, videoni boshladik. Shunda turibmiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Aziz zo'rmi? Hormang. Boshladik. Hurmatli musofirlar akalarimiz, aziz vatandoshlarimiz, joninglar sog'lom, xonadoninglar tinch. Bugun mana haftada yakshanba kuni. Chislomiz 18-yanvar kuni mana. Pul yuborishda kechasimi, kunduzimi, endi buni farqi yo'q. Endi kechasi soat 2 da ham, yakshanba kuni ham uyingizga pul yuborishingiz mumkin. Bank ochilishini kutmaysiz, navbatda turmaysiz. Hech kimga iltimos qilishingiz ham shart emas. Yubormobil ilovasi 24 ga yetdi. Sizga erkinlik beradi. Istalgan vaqtda, istalgan joyda bir necha soniyalarda pul yuboring. Siz ishlayotganingizda ham, dam olayotganingizda ham, kechasimi, kunduzimi farqi yo'q. Pulingiz uydagilaringizga bir zumda yetib boradi. Endi pul jo'natish har doim siz xohlagan paytda. Yubor qulay, xavfsiz va ishonchli ilovadir. Orada obzorimizni boshlaymiz. Qoram yog'ib turibdi chiroq. Qoram yog'ib turibdi. Xo'sh, bugungi obzorimizda o'rtoqlar 4 ta Gentra 12simiz bor. O'tgan hafta qo'yilgan mashinalarimizdan g'anisha 12simiz turibdi. Qolganlar sotildi. Qolgan hamma mashina sotildi. Gap. Mana bu hafta hozir obzor qilingan mashinalar eski mashinalar yo'q qilishdi. Xo'sh, nima deymiz? 12 ta viloyat Dacia savdomiz bor, naqd bor, Chenis bank bor, Pirus dastavka xizmatlari ham bor. O'rtoqlar, telefon qilinglar. Bugun yakshanba bo'lsa ham nimagadir bozorga mashina unchalik kirmadi. Juda qamagan ekan. Odam ham kam. Mana bitta olsangiz, qarang. Mana shu yo'lda ikki qator mashina bo'ladi. Tiqilib turardi-da. Nimagadir mashina kirmadi, lekin narx-navo ko'tarilgani yo'q. Qobitlarni ham qatori shu, Gentra ham. Endi sovuq bo'lgani uchun odamlar kirishmadimi? Endi uni Alloh biladi. Bo'lmasa obzorimizni boshlaymiz, gap cho'zmasdan. Hop, 20-yil Gentra'mizdan boshlaymiz. Oq Gentra avtomat, Qarang, 2020 benzinda. benzinda harakatlangan, mo'minlar bilan olib qo'ying. Xo'sh, yurgan yo'li 70 ming yurgan. 70 ming. Amerikankalar. Mashina benzinda harakatlangan, gaz qo'yilmagan. Kraskasiga keladigan bo'lsak, bamperigacha to'sa. Bankirgacha radmi o'tirib. Bamperigacha to'sa. Bor. Mashinani holati juda zo'r. Mana. Gaz qo'yilmagan. Mashina zo'r, o'rtoqlar. Mashina promoy egadan, shuni ham aytib qo'yay, mashina promoy egadan bizga sotib berishga olib kelganlar. Mashinani turibdi. Kraska probeglarga 100% javob. Bu narxiga keladigan bo'lsak, narxiga o'rtoqlar 10.800 so'rab turamiz. 10.800. 10.800. Yana kelishtirib beramiz. Xo'sh, bank qilaman deganlarga 20-yilda faqat Anor bankdan chiqadi. 1,5 ming dollardan chiqib ketadi ular. Anor bank. Anor bank. Anor bankdan 1,5 ming. Kapital, ipoteka ulardan bo'lmaydi. Faqat Anor bankdan qilib bera olaman. 1,5 ming dollar bilan Chenis bank chiqib ketadi. Xo'sh, mashinamiz Sergeli mashina bozor. Endi qorani 20-yil Polning Navorot, original Navorotidan minaman deydiganlarga o'rtoqlar 2020 98 ming yurgan. Tabii 98 ming Navorotlari bor. Xo'sh, qarang. Bunga sanab o'tamiz. So'xda yaxshi balon, Amerikanka ultra original, Malibu bar, Malibu Road original. Mashina keramikalar bo'lgan. Keramikalargacha bor. Keramikalar bo'lgan. Xo'sh, yerli labor, sumka, tunnel datchik. Navorotdan sanab chiqsangiz eshitasiz. Tablolargacha. Ha, tablolargacha qilib qo'ygan. Mashina mana hozir zoat bo'lib turibdi. Original ekan. Amerikanka o'tiradi original. Propan qo'yganmi?
Propanni 12-yanvar kuni o'zim qo'ydim. 12-yanvar 4 kun 5 kun bo'ladi. Mana motor o'chirmagan hali. Xo'sh, mashina 98 millionga, kraskalar toza, mashina bir qo'l. Buni ham 2 kun bo'ldi olinganiga, polli navor, hamma narsa original. Shu turishi bilan aka, necha pulga berib yuborasiz? Endi buni hozir sotiladigan emas, so'rab turgan narxini aytaman. Kelgandan keyin kelishsam 12300 so'rab turibdi. 12300 kami bor. Yana kami bor. Yana kelishtirib beriladi. Xo'sh. Yo'q, boshqa o'chib qo'yamiz. Kimga mana 20-yil Gentra olaman deganlarga mana qorasi 98 ming, 70 ming yurgan oq. Banferlargacha toza. Murojaat qilaveringlar o'rtoqlar. Bank qila olaman desalar, mana bank desalar. Mana bu 1,5 mingdan chiqib ketadi, bu 1800 bilan chiqadi. Anor bankdan chiqarib beraman. Naqdga olishga pullari bo'lmasa, через bank qilaman desalar, xohlasalar oq 20, xohlasalar qora 20. Farqi yo'q. 21-yil. 21 qoramiz. Amerikankalar bor ekan. Qorasidan so'raganlar. Bunda ham Amerikan ko'plar. Original. Kraskalar toza. Original benzindami aka? Benzinda. Xo'sh, bunga qilingan ish qarang. 4 yaxshi balon, Amerikan ko'plar original. 48 volt. Tonirovka bor. Bo'lishidan mumkin putlari, tonirovka. Tonirovka bor. Qolgan joyi ideal, endi barrel qo'yilmagan. Xo'sh, narxiga keladigan bo'lsak, narxini 13 ming so'rab turibmiz. Yana o't beramiz. 13 ming kami bor. Ha, bu mashinalar mana hozir ko'rgan mashina Kapital, Bank, xohlagan banklardan avtokreditga chiqib ketaveradi. Naqdga keladigan bo'lsak, kelishsak, narxini o't beraman. Xo'p, dastlabki xizmatlarimiz bor, o'sha nasiya savdo, hammasi bor. Endi g'anishib, qarang, pastda o'sha 12simiz bor edi, bilasizmi o'tgan galgida? O'sha 12simiz yoniga 23 olib qo'ydik. Yangi Gentra. Xohlasangiz o'chirmasdan yursangiz, 3 ta mashinadan keling. Endi ketdik. Qilmasdan olib ketaveramiz. Sergeli mashina bozori. Ularimiz g'alishar hammasi sotilib ketdi. 15 milganimiz bor edi, 10 milganimiz bor edi, bilsangiz nima bor. Hozir men muzikani o'chirib yuboraman, bir minut. Bu mashinamiz ham kecha olindi. Kecha olindi, o'rtoqlar. Mana hozir qo'ygan 3 ta mashinamiz ham через YouTube orqali olindi. Bu mashinamiz ham kecha olindi. Qarang, 23, 29 ming ekan. 29 ming. Mashinada polina bor. Hamma narsa sardi. Motor qismidan boshlaydi. Mana qarang. Motorlar ochilmagan, pul ishlamagan. Bunda ham mana Amerikan ko'plar original. Toshkent shahar mashinasi. Polni shumka bo'lgan. 98 volt, Malibu bar, Malibu roll, tonirovka. Tayyor, chipol, polik, bar, roll. 2023 24 29 ming yurgan. 97lik 412 ming 888. Kecha qo'yib qo'ygan. Tayyor. Tayyor. Endi молодежныйda. Sizlar bo'pti, endi bizga yoshimiz o'tdi. Bitis qilgan. 29 ming yurgan, 23 ga 23. Hamma rasxod qilib qo'yilgan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini o'rtoqlar 15 ming so'rab turamiz. 15 ming kami bor. 15 ming o't beramiz. O'tgan hafta bunaqa mashinalarda 15,5 qo'ydik. To'g'rimi mana videoni ko'rsangiz? Bu haftaga mana 15 ming qo'yamiz. Yana tepasi savdosi bor. 12 ta viloyat nasiya savdo qilib beramiz. Bank bo'ladi, plyus dastlabki xizmatlari ham bor. O'rtoqlar murojaat qilaverasizlar. Xo'sh, 12simiz. 17 ming yurgan 12simiz o'tgan hafta qo'yildi, bilasizmi? Zabaran kursda. Ha, bir Samarqandlik akamiz bo'ldi, men oldim, ertaga boraman deganlarga mana 2 kun bo'ldi kelmadilar. To'g'risi mana hozir ko'rib turgan bo'lsalar aytaman. Menga telefon qilib, aka shu mashinani men oldim dedilar. Telefondan savdolashib baraka ham qildik. O'sha kecha kelishlari kerak, kelmadilar. Lekin bu mashina turibdi mana. Tonirovkasi 6 oy. 5-paysi avtomat. Xo'sh, chexol, polik, yaxshi balon. Yurgan 17 ming. Gaz bas qo'yilmagan ideal holatda. Mashinani mana o'tgan hafta 14,600 qo'ydik. Bu haftaga 14,400 qo'yamiz. 14,400. Ha, yana tepasi savdosi bor. O'rtoqlar murojaat qilaveringlar.
Mana hozir 5 ta mashina qo'ygan bo'lsak, hammasi bu yangi mashinalar kirdi, bitta 12 dan tashqari. O'sha 12 ta ular Nasir savdo, bank sotaveramiz, dastlabki xizmatlari ham bor. Mashinamiz olib qolaverasizmi aka? Mashina bo'lsa ham olib qolaman. Shuni aytmoqchidim, o'rtoqlar, sotiladigan mashinalar bo'lsa, jam mashinalari aloqaga chiqinglar. Xo'sh, 12 ta ulayotdan ham sotib olaman. Naqdga olaman. Hech puli nasiya bo'lmaydi. Xo'sh, generalniy qilib bersalar, sal qimmatroq olaman. Oldi sotdi bo'ladigan bo'lsa, sal arzonroq olaman. Chunki mana hozir oldi sotdiga ham ko'rasizlar, normalniy pul ketadi. Shuning uchun ertalab soat 8 dan kechqurun 18:00 gacha Sergeli mashina bozorida bo'laman har kuni. Murojaat qiladiganlarga ertalab soat 8 dan kechqurun 24:00 gacha, musofirda yurgan aka-ukalarimiz kechqurun 24:00 dan keyin ham bemalol. Hech qachon telefon qilganda uzr bezovta qilaman demanglar. Meni ishim shu. To'g'risida kimlardir xijolat bo'lib telefon qiladi, qanishi. Men aytaman, u xijolat bo'lmaydi. Menga bitta mashina sotilsa, shu foyda. Shuning uchun bemalol murojaat qilaveringlar. Sizlarga ham Ilhom tog'a Rahmat. Rahmat. G'ani Sherjon, sizga ham rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat, Rustam aka, Salomat charchamaylik. bo'linglar. Omadinglarni bersin, kutaman. Rahmat. Xo'sh, Instagram kanaliga ham kirib, Rustam avto kanallariga kirib, like, podpiskalarni bosib tashlaymiz. Rahmat. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar.